qonun yaxshi yozilgani bilan ertangi kunda shu yaxshi yozilganicha ishlamasachi keng omma qaror qabul qilib bo'lingandan keyin konstitutsiyani bir nusxasini olishdi bu mani fikrimcha bu uncha ham to'g'ri deb hisoblamayman umuman o'zbekiston fuqarosi har bir inson o'zini fikrini aytishi bildira olishi kerak deb bilaman va aytilgan fikrga bur qandaydir jazoga tortilishi kerak emas bizni programma bo'yicha dunyoni 22 ikkita davlatidan har har bir qittadan inson huquqlari bo'yicha ishlayotgan har xil tashkilotlardan mutaxassislar kelgan amerika qo'shma shtatlari hukumati qanday tuzilgan davlat da, idoralari qanday ishlashi haqida amerikada federalizm shtatlar qanday ishlashi haqida uchrashuvlar bo'lib o'tyapti lekin bizda umuman olganda programmamiz shu inson huquqlariga mo'ljallangan qaratilgan va bu programmada eng e, bir e, muhim taraflardan bittasi kelgan programma qatnashchilari bilan tajriba almashuv bo'lib o'tyapti chunki masalan afrika qittasidan davlatlaridan bor janubiy afrika respublikasidan osiyodan nepaldan va xuddi shunday ukraina va belarus endi bu hozirgi kunda juda muhim aktual mavzulardan bittasi и shu mavzular, mavzular haqida tajriba almashish imkoniyati bo'lyapti amerikada va boshqa qit'alarda o'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni uh, sinchiqlik bilan kuzatib turishibdi desak bo'ladi shu jumladan referendum va bo'layotgan uh, konstitutsion o'zgarishlar uh, juda ham qiziq va so'rashsa <laughs> nima deb javob bergan bo'lardingiz o'zbekistonda vaziyat qalay referendumdan oldin konstitutsion referendum bo'layotgani o'zbekistonda bosh qonunsning yangilanayotgani nimani anglatadi nima nimani aks ettiradi bugungi o'zbekiston haqida deyishganda nima deb javob bergan bo'lardingiz manimcha hozirgi kunda o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasini o'zgartirish bu tarzda qilinishi tashkil etilmagan bo'lishi kerak edi bu mani fikrim sababi hozir ko'rib chiqdik что konstitutsiyani ya, yarimidan ko'p moddalariga ya, o'zgartirishlar kiritildi <small> bu o'zgartirish kiritilganda masalan aytaylik man sakson yo to'qson yo to'qson to'qqiz foiz o'zgartirishlar bilan nima desa bo'ladi qo'shilsamda lekin referendum jarayonida men yo shu o'zgarishlarni qabul qilaman yoki qabul qilmayman degan xalqqa tanlov berilyapti men o'ylaymanki shu kiritilayotgan moddalar qaysidir ma'noda sinchkovlik bilan birma bir o'rganilishi yoki xalqqa shu narsa berilishi kerak deyapti endi konstitutsiyai yozish va konstitutsiyani o'rganadigan mutaxassislarni fikriga qaraydigan bo'lsak ko'p narsa shu protsessual kodekslarda bor narsalar konstitutsiyaga kiritilyapti bu bir tarafdan yaxshi ham bo'lishi mumkin ikkinchi tarafdan davlat va davlat o'zini tizimlari va xalqini bir qaysidir bir ramkaga e, solib qo'yishi mumkin chunki agar qonunni qanday ishlashini e, e'tibor beradigan bo'lsak biz bilamizki masalan e, bir e, turdagi harakatlarni ko'rsatib e, boshqa turdagi harakatlarni taqiqlashdan ko'ra e, taqiqlash kerak bo'lgan narsalar ko'rsatilsa qolgan hamma narsa e, xullas mumkin deb hisoblanadi endi konstitutsiyaning oltmish foizi yangilanayotgan bo'lsa siz hozir aytgandek o'sha o'zgarishma o'zgarish tahlil qilish har biri uchun balki alohida xalqdan xalqning fikrini so'rash bu juda yam qiyin jarayon bo'lmaydimi ma, agar mana siz xohlagandek kechadigan bo'lsa qanday o'tkazish kerak edi bu referendumni qonunchilikda ko'p o'zgarishi tarafdori emasman bu narsani mana amerikada bo'lib turib ham mutaxassislar bilan uchrashganimda ham ko'p kishi aytishyapti endi to'g'ri amerika e, yoki demokratiya bu e, e, eng e, e, en e, bir to'g'ri eng haq tizim deb aytolmaymiz lekin hozirgi kungacha insoniyat bundan yaxshi narsa o'ylab topgani yo'q bu birinchi narsasi ikkinchisi e, bu agar oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsak masalan e, siz bilan men shaxmat o'ynayotgan bo'lsam shaxmat o'yinida davrida bir uh, o'yin qoidalari o'zgartirilsa bu judayam uh, uh, umuman olganda uh, to'g'ri o'zgaruvchanlik uh, uh, progressiv o'zgarishlar qilish kerak lekin uh, bu qonunlar uh, har safar o'zgarib turilsa uh, bu qonunlarga davlat idoralari xalq umuman olganda moslashuvi yaxshi bo'lmaydi deb o'ylayman chunki uh, birinchi ocheredda man o'zio'yla o'ylaymanki to'g'ri ba'zi bir xalqaro e, konvensiyalarni hisobga olmaganda konstitutsiyamiz juda yaxshi yozilgan edi chunki konstitutsiyamizda ayolni o'rni bolani o'rni ota onani o'rni e, va boshqa e, moddalar yaxshi yozilgan edi e, ko'proq menimcha shu rule of deydi qonunlarni ishlashi to'g'risida e, shu qonunlarni implementatsiyasi deydi qonunlarni bajarilishi to'g'risida o'ylansa uh, shu narsa tomonidan uh, ishlansa manimcha to'g'ri bo'ladi hozir uh, masalan uh, ijtimoiy tarmoqlarda yoki xalq bilan yoki mutaxassislar bilan gaplashishganimizda hamma bir fikrda aytyapti qonun yaxshi yozilgani bilan ertangi kunda shu uh, yaxshi yozilganicha uh, ishlamasachi chunki uh, hozir ko'ryapmiz uh, endi davlatga hukumatga shunaqa konstitutsiya o'zgartirishi nimasan kerak bo'lar ekan bu narsa yuqori darajada senat tomonidan oliy majlis tomonidan ma'qullanar ekan o'zi konstitutsiyani qabul qilib keng ommaga keyin matni tarqatilganini o'zi manimcha masalan o'zi ko'p jurnalistlarda faollarda savol keltirib chiqardi iqtisodiy menejment kitoblarini o'qiydigan bo'lsa har bir tashkilot bo'ladimi davlat bo'ladimi qaror qabul qilish jarayoni imkon darajada ochiq bo'lishi kerak imkon darajada demokratik imkon darajada har tomonlarni eshitish kerak lekin shu ka qabul qilingan qarorlarni bajarilishi masalan diktatura sifatida bajarilishi kerak lekin bizda hozir ko'rayotgan bo'lsak umuman olganda qarorni qabul qilayotgan vaqtda to'g'ri masalan mutaxassislardan fikr olindi yoki oli majlisdan tasdiqlandi lekin keng omma qaror qabul bo'li qilib bo'lingandan keyin keng omma qaror qabul qilib bo'lingandan keyin konstitutsiyani bir nusxasini olishdi bu mani fikrimcha bu uncha ham to'g'ri deb hisoblamayman lekin loyihaning o'ziga masalan hukumat hozir aytyaptiki va oliy majlis vakillari shu jumladan ikki yuz mingdan oshiq taklif tushdi va biz mana shu tushgan takliflarga asoslanib keyin loyihani yozdik keyin uni muhokama qildik va keyin uni quvvatladik debdi ya'ni hukumat nuqtai nazaridan oliy majlis nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak ular o'sha qonuniy jarayonlarni amalga oshirishyapti xolos ya'ni 200 ming odamdan taklif tushgan-ku tushganku da mana sizning kuzatishingizchi endi odamlar shu qadar muhokama qildimi shu qadar faol takliflar bermoqchi bo'lgani yoki berishga harakat qilayotgani haqida siz o'zingiz eshitdingizmi bilasizmi shunday o'zbekistonliklarni Haqiqatan ham ba'zilar takliflar berishdi lekin ular unchalik darajada ko'p deb hisoblamayman i bizda hozir bilasizmi ko'proq son haqida gapirilyaptida lekin qanaqa takliflar berilganligi oldinroq aytilganda mana shunaqa takliflar bo'lyapti shu narsaga ovoz berish yoki bir ommaviy fikrni bilish bo'lganda chunki bu narsa aytyapmanku xuddi bir masalan adizes degan professor mana kitob yozgan uni uni masalan tilida aytadigan bo'lsak e, har bir tashkilot mayda bo'ladimi katta bo'ladimi davlat bo'ladimi qaror qa, qabul qilish jarayonida e, ochiq bo'lishi kerak и o'sha e, masalan e, kelib chiqqan qoraqalpog'istonga kelib chiqqan e, aytaylik shu e, <coughs> to'polonli harakatlar boshqa narsasi nima nima uchun bo'ldi masalan prezident o'zi ham aytdi bu narsa xabari yo'qligini kimdir kiritganligini shu narsalarni masalan oldindan maslahatlashib shu narsa masalan qoraqalpog'iston xalqi shu narsaga rozimi shunday o'zgarishlarga tayyormi shuni jamoatchilik fikrini bilib o'rganib qilinganda menimcha hozir shu ochiqlik siyosati qilingan siyosatlarda o'zbekiston hukumati qolaversa bo'lgan hodisalarga umumjahon jamiyatini jurnalistlarni qiziqishi savollari kamroq bo'lardi ochiqlik haqida gapiryapsiz o'zbekiston hozir qanchalik ochiq mana bizning tahlilimizcha ya'ni amerika ovozi kuzatishlariga asoslanib shunday bir xulosa qilyapmiz o'zbekiston albatta ikki ming o'n olti o'n besh o'n olti bilan qiyoslaganda bugun ancha ochiq nisbatan erkin lekin ikki ming o'n sakkiz ikki ming o'n to'qqizinchi yillar bilan qiyoslaganda ancha yopilgan ya'ni muhit erkinlik muhiti ancha cheklangan sizning tahlilingizcha qanday hozirgi o'zbekiston endi bilasizmi masalan juda ham ko'p yaxshi ish qilinsa ham 1-2 hodisalarda hukumat yoki hukumatda ishlaydigan insonlar ba'zi qattiqroq pozitsiyada turishsa masalan aytaylik shu sattoriy ishi yoki aytaylik shu oxirgi bo'lgan shu bloger aktivist loyihasi muallifi ismlari xoja akbar bo'lsalar kerak shu o'sha kishini masalan bergan fikri fikriga savol tug'iladida o'n beshga o'sha e, jazoga berish qanchalik e, adolatli e, agar bu analogiya bilan oladigan bo'lsak shu qonunchilikda yurisprudensiyada shunaqa narsa borki e, agar masalan oladigan bo'lsak birov chiqib turib masalan e, uglevodlar yemanglar yoki vegeterianstvo bilan shug'ullaninglar bu organizmga foyda yoki zarar desa bu narsani ham o'shanaqa klassifikatsiya qilishimiz kerak edi chunki e, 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 man o'ylaymanki e, bloger e, umuman o'zbekiston fuqarosi har bir inson o'zini fikrini e, aytishi bildira olishi kerak deb bilaman e, va aytilgan fikrga e, bir qandaydir jazoga tortilish kerak emas endi agar u masalan e, bu fikrini aytgan bilan bir qandaydir harakatlarga xalqni yoki qaysi bir e, ommani bir qandaydir harakatlarga majburlasa yoki undasa u boshqa gap e, bo'lardi shuning uchun e, mani e, fikrim bo'yicha e, mana shunaqa hodisalar mana shunaqa keyslar o'zbekistonda hozirgi ochiqlik siyosatini oxirgi yillarda juda yomon qora kraska qora bo'yoqlar yomon qora bo'yoqlar bilan bo'yab qo'ydi deb o'ylayman hukumatdagilarning aytayotganini tahlil qiladigan bo'lsak xalq blogerlar va jurnalistlar nima desa ishonadi ya'ni shu bois ham ular yanayam ehtiyotkor bo'lishi kerak yanayam mas'uliyatli bo'lishi kerak yanayam o'ylab gapirishi kerak chunki jamoat xavfsizligiga tahdid solib qo'yishi sol mumkin jamoat salomatligiga mana mana man, man, shu blogerning agar ishiga qaraydigan bo'lsak u yerda shu ya'ni sen kimsan xalqning salomatligi bilan bog'liq maslahatlar beradigan sen kimsan nima yeyish yoki yemaslikni aytadigan bu faqatgina oddiy fikr emasda hukumat nazarida bu jamoatni jamoatchilikni qaysidir bir egri yo'lga boshlashi mumkin bo'lgan beqarorlik tug'dirishi mumkin bo'lgan va qisqa va uzoq muddatda ham ham xalqni bezovta qilishi mumkin bo'lgan holatlar va shunga hozirdanoq chora ko'rish kerak va bu boshqa jurnalist va blogerlarga o'rnak bo'lishi kerak deb ya'ni mana sizning nazaringizda bir bloger sifatida agar hukumat jamoatchilik xavfsizligi uning salomatligi barqarorligini ta'minlash bilan shu qadar mashg'ul bo'lsa o'zi iddao qilayotganidek qachon jurnalist va blogerlarga qonunni buzayapsan deb kela oladi hukumat bu juda o'rinli savol va to'g'ri e, hukumat tarafdan ham to'g'ri baholanyapti situatsiya qaysidir ma'nodaki e, ba'zi bir blogerlar tomonidan даже jurnalistlar tomonidan xullas e, xatoliklar e, bor buni tan olishimiz kerak masalan e, ba'zi e, materiallar qilishganida ular e, agar bu qandaydir e, e, рекламный материал bo'lsa xuddi журналистлар ишлатадиган terminni что bu reklama ekanligi bu pul asosida qilinayotganligi umuman olganda ə, bu materiallar tayyorlash uchun pul olinganligini aytish kerak deb hisoblayman sababi agar youtube ham ko'radigan bo'lsak даже biron bir yangi e, e, gajetni yoki yangi bir kamerani reviu qilayotgan biron bir bloger shu kamerani shu firma tomonidan olganligimi yoki biron bir pul berganligini aytib o'tadi fikrini xolisligini bildirish uchun shu e, joyizdan agar sizni e, savolingizga to'g'ridan to'g'ri keladigan bo'lsak shu <coughs> qizil liniya chegara qayerda deb aytadigan bo'lsak endi to'g'ri tushunish kerak sto işte, o'zbekistonda hozir so'z erkinligi rivojlanyapti qaysidir ma'noda progressiv rivojlanyapti rivojlanish jarayonida ish jarayonida xatoliklar bo'lishi mumkin ikki tomondan ham deb bilaman lekin qaysidir fikr bildirganligida masalan yana shu aktivist loyihasiga qaytadigan bo'lsak o'sha fikr bildirganligida undan shu materialni o'chirishini yoki qaytadan tushuntirish berishini aytib chiqishini so'rashsa bo'lardi yoki u bilan suhbat olib borishlari mumkin edi тоесть berilgan modda bo'yicha maksimal o'n besh sutkaga qamaldi bu <coughs> bu narsani man a, bu to'g'risini aytsam jurnalistlarni ham ichida lager ikkiga bo'lingan to'g'ri noto'g'ri deb bo'lingan lekin a, biz bitta narsani tushunishimiz kerakki agar biz bitta holatda qonunlardan yoki prinsiplardan chetga o'tadigan bo'lsak boshqa prinsiplar boshqa joy boshqa hodisalarda boshqa holatlarda ham shu prinsiplarni chegarashimiz kerak agar unaqa oladigan bo'lsak masalan youtubeda har xil blogerlar har xil aytaylik insonlar paydo bo'ladi ular qandaydir bundan ham xavfliroq narsalarga jamoa xalqni boshlashi yoki targ'ib qilishi mumkin ularga nimaga ba'zi paytlarda qonun ishlamayotganligiga masalan savol tug'diradida lichnо manga nimaga o'sha qonunlar Iı, aktivist loyihasiga ishladiyu boshqa paytlarda ish bermadi shuning uchun man o'ylaymanki что hamma agar qonun har sohada faqat toshkentni markazida emas yoki viloyatlarni markazida emas umuman olganda hamma joyda bir xil ishlansa umuman olganda nafaqat jurnalist aktivistlarga balkim umuman umu o'zbekiston fuqarosida qonunlarga bo'lgan ishonch hukumatga bo'lgan ishonch oshadi deb hisoblayman mana hozirgi o'zbekistonda yangi media loyihalar boshlash yoki grantlar olish turli dasturlarda qatnashish chet eldan trenerlar olib kelish bular bilan bog'liq muhit qanday hozir agar qisqacha aytadigan bo'lsangiz ochiqmi hamon o'zbekiston bunday imkoniyatlar uchun man bilishimcha hozir o'ziz xabaringiz bor ə, bu sohalarda odatda umumjahon praktikasidan kelib chiqadigan bo'lsak nodavlat no tijorat tashkilotlar shug'ullanadi и o'zbekistonda xullas olganda shu tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish ro'yxatga olish borasida muammolar borligini ko'rib kelyapmiz chunki e, man gaplashgan huquq faollari va boshqalar aytishlari bo'yicha e, ba'zilari to'rt marta ba'zilari yetti marta e, topshirib haligacha uch yil to'rt yildan beri javob olishmayapti e, man o'ylaymanki agar e, shunaqa tashkilotlar e, paydo bo'lsa ular e, shu jurnalistlarni aktivist shu e, e, blogerlarni haligi e, e, fakt cheking e, material umuman ularni tajribasini oshirish bo'yicha treninglar olib o'tkazsa bu menimcha o'zbekistonga va hukumatga ham juda yam yaxshi bo'ladi deb o'ylayman chunki hozirgi kunda hamma ko'pincha shu ijtimoiy tarmoqlarda o'tiryapti shu davlat qilayotgan o'zgarishlar davlatda bo'layotgan hodisalarni umuman olganda okay. shu bloger va shu jurnalistlar orqali yoritish umuman olganda xalqni bilimini oshirish e, desak to'g'riroq bo'ladi e, to'g'ri endi masalan bizni xalq e, bilimsiz demoqchi emasman bilim bor lekin hech qachon bu e, borada chegara bo'lishi kerak emas har doim masalan xalqni bilimdorligi oshsa e, e, oq ok bilan qorani o'zi informatsiyani ajratib olsa Uh, bu juda judayam yaxshi deb o'ylayman chunki har qanaqa uh, tomonga yo'nalish yoki nima qilib ketishdan xalq o'zini o'zi saqlaydi